Samarqandga qaytmasam bo'lmas. Bu yo'llarning bari o'tkinchi. Sen ey qachon kelasan meni abadimga olib ketguvchim. Qishlog'imda yuragi qonab, sarg'ayiblar kutguvchi gul bor. Men bilaman, dunyoda faqat Samarqandda abadiy yo'l bor. Do'stlarimday pand berar kunlar, kunlarimday taxir bu g'amlar. Barchangizga men g'am bo'laman, ey g'amimdan ozod odamlar. Bibim, meni chorlang, boraman, ko'zlarimni kuy bilan yuming. Men yuragim ustida o'lsam, siz yuragim ichiga ko'ming. Samarqandga qaytmasam bo'lmas, yuragimda qadimiy titroq. Meni chorlayapti bibixon, axir meni kutyapti tuproq. Samarqandga qaytmasam bo'lmas. Bilaman bir kun kelib ruhim oppoq bo'lgaydir. Bilmam 40 yildan keyin holim qandoq bo'lgaydir. Xazon bo'ldi gullarim, xazon bo'ldi yillarim. Bu xazonlar qaytadan qachon yaproq bo'lgaydir. Guldan yaralgandim-ku, nurdan yaralgandim-ku. Nahot oppoq qo'llarim qaro tuproq bo'lgaydir. Goh g'amlarga to'larman, ayni bo'lsam bo'larman. Ne bo'lsam ham she'rlarim elga bayroq bo'lgaydir. Bir joyda depsinib turganim yetar. Men shan davralariga ketmog'im kerak. Kengliklar bag'riga bag'rini bosib, olis manzillarni sog'indi yurak. Xandon kulgularim o'zimga keling, yashamoq zavqiga to'ldi borlig'im. Naqadar sharafli, qanchalar yaxshi bu yorug' dunyoda mening borligim. Shukr, og'riqlaman ishq dardi bilan. Ruhimning osmondan homilasi bor. Ne uchun charaqlab yonmasin ko'zim? Yuzimdan bo'salar olganda bahor. Yo'limni to'smangiz, qoching bo'xtonlar. Men bitim tuzganman qayg'ular bilan va butun umrimni yashab o'tarman. Eng go'zal, eng baland tuyg'ular bilan. Ey kir qo'llaringni tort mendan fosiq. Qoch, cho'chitma nurni, to'sma ziyoni. Men axir gullarning jamolidirman. Gullarga to'ldirib ketay dunyoni. Kim kelmoqchi bo'lsa, yuragim ochiq. Kim ketmoqchi bo'lsa, ochiq darvozam. Kelmoqchi bo'lganning qadamin sezgum. Ketmoqchi bo'lganlar qiling ovoza. Har odam bir uydir, so'ngra bir qabr. Devorlarim nurar qayg'u tuyman men. Ruhim ruhim aro nurlar yo'llovchi bir do'stning tashrifin kutgan uyman men. Qadami qutlug'lar, marhabo sizga. Xush keling, gulzorlar gullasin sarxush. Sening ham parvozing xayrli bo'lsin. Ey mendan ketishni istayotgan qush, eng go'zal manzillar tilayman senga. Eng baland ko'shklarda qo'nim top, illo dunyoni xushidan ayirib ketkil. Daraxtlaring gullab, bog'laring gullab. Ne derdim, ne derdim, endi to qiyomatgacha ruhing zulfagini qoqar ovozam. Kelmoqchi bo'lganga yuragim ochiq, ketmoqchi bo'lganga ochiq darvozam. Ota, sher azob uyg'otdi meni. Yuragimga ko'chdi ufqlar tusi. Eng go'zal el degan mushfiq so'z ulg'aytdi meni. Meni odam qildi millat qayg'usi. Yovga bermagayman e'tiqodimni. Bir kun avrasa ham ko'rinmas xalqqa, lekin bu olifta so'zlarim bilan nafim tegarmikan shu mungli xalqqa? Chorlamasmi meni kibor davralar? Ko'ksim olovlari uchmasmi yana? Men u davralarda shohona yursam, osilgan chorig'im qilmasmi ta'na? Bir kun vatan deya yuksalsa ruhim, xalq desam boshimga tig' kelmasidan
Ota, tuproqların eslərmi meni? Vatan uçurmasmı? Xatirəsidən. Katta rahmat azizlər.